Yangi yilda hamma kelgan qarindoshlarim bir joyda o'tirsin desangiz, kenginasidan уголок kerak desangiz, aynan yana shuni sizga tavsiya etamiz. Qaranglar, Albero mebel fabrikasidan navbatdagi уголок imiz bo'ladi. Вообще ajoyib etib ishlangan. Materiallar ham bir yoqimli, до конца chidab beradi. Xohlagan расцветка ngizda taxlab beramiz. Sizni uyingizga tushadigan variantda. Oqi deysizlarmi, молочный deysizlarmi, синий deysizlarmi, xohlasangiz shuni темно-коричневый deysizlarmi, любой ketadi. Bellarni ishlashini qaranglar, oq bilan kombinatsiya etib ishlab berganmiz. Oyoqlaridan keladigan bo'lsak, metal bilan полный ko'rib turganingizdek, крашеный MDF ni kombinatsiya etib taxlab berganmiz. Oyoqlar ham mahkam bo'ladi, bellar ham yana полный крашеный MDF dan ishlangan. Xullas, eng zo'r joyi bor-ku bu narsa ham, qaranglar. Mexanizm вообще zo'r установка qilingan. Ko'tarasiz bemalol yonbosh tashlab, bu yoqda televizorni ko'rib o'tiraverasiz. Ko'rib turganingizdek, kengina tiyib taxlangan. Плюс pufiklar ham kengina tiyib taxlangan. Ko'ringlar, 4 mush pufiklari bo'ladi. Bu komplektimizda 2 danasi bor. Xohlasangizlar, pufiklarni yana ko'paytirib beramiz. Xohlasangizlar, buni kattaytirib ham beramiz, kichkaytirib ham beramiz, rangini ham o'zgartirib beramiz. Xullas, pulim yo'q desangizda, muddatli to'lov ham taxlab beraveramiz. To'g'ri, Albero mebel egasida shuni ajoyib mebellarni zo'r bahoda xarid qilasizlar.